Etiga 18 million so'm bilan arqamda turgan kvartiralarning birisining sohibi bo'lishingiz mumkin. Bu taklifni Miryogay tarafdagi quruvchi bratlarimiz beryapti azizlar. Ko'rib turganingizdek 5-etajda 2 xonali kvartiramiz bo'ladi. To'liq remontlab beramiz. Uzog'i 1 oyga qo'lingizga kiritib beramiz azizlar. Va bu 18 million so'mning ichida hech qanday ishlashimiz talab etilmaydi azizlar. Va kvartirani bir qator obzor etamiz. Bu esa katta va uzun zalimiz hisoblanadi. Bu esa ikinci spalnimiz, ya'ni ikinci xonamiz o'zining balkonlari bo'ladi azizlar. Sanuzellarimiz bir bo'ladi. Albatta remontlab beramiz, problema yo'q. Yaxshi eshiklarda va sifatli laminatlar bilan ishlab beramiz azizlar. Xullas, ishlashingiz shart bo'lmaydi. 18 million so'mni berasiz va otangizga 5-etajdagi 2 xonali kvartiramizni оформление qilib olishingiz mumkin. Oylik to'lovi esa 5 million 100 ming so'mdan chiqadi. Va dom, ya'ni kvartira to'xta qizida azizlar. Aristoni hamda unikat yo'llari bo'ladi. Ya'ni to'liq remontlangan holatda uzog'i 1 oyning ichida kvartiraning egasi bo'lasiz azizlar. Subsidiyangiz bo'lsa ham unga alohida summalarda aytamiz, agar qiziq bo'lsa chiqarasizlar. Endi menga 5-etaj balandlik yetadi yoki ko'proq sal yag'dan bor detallar uchun 1-etajda xuddi shunday 2 xonali, lekin balkonsiz variantimiz ham bor. Uning bahasi 35 million so'm bo'ladi azizlar. Va qiziq bo'lsa pastdagi nomerlarni sizlar kutib qolamiz. Atiga bir danadan qolgan ulgurib qoling va Beruniy uylari sahifasidan uzoqlashmanglar.